Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, e'tiboringiz markazida Toshkent City ko'rsatuvi va bugun ham bir necha bunyodkorlik ishlari xususida so'z yuritamiz. Bugun biz poytaxtimizning Olmazor tumani hokimiyatidan tasvirga olish jarayonlarini boshlash harakatidamiz va ayni fursat ushbu manzilda qurilish sohasiga aloqador bo'lgan matbuot anjuman o'tkazilayotgani haqida ma'lumot oldik va o'z-o'zidan ushbu anjuman ham dasturimiz bilan aloqador. Dasturni ushbu anjuman bilan boshlaymiz. Tuman hokimlik binosida tumanda amalga oshirilgan ishlar, qurilish jarayonlari hamda kelgusidagi rejalar mavzusida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Ma'lumot o'rnida aytish lozimki, joriy yilda Olmazor tumanining 13 mahallasida keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari olib borildi. Ular Shodiyona, Tabassum, Chiltog'on, Chamanbog', Miskin, Umid, Olimpiya, Sebzor, Chuqursoy, Xonchorbog', Xislat hamda Islom ota nomli mahallalardir. Har bir mahallaga 1 milliard so'mdan mablag' ajratilgan. Ushbu mablag'lar mahallalarni ijtimoiy jihatdan qo'llab-quvvatlash mahalla aholisi uchun qulayliklar yaratish uchun sarflanmoqda. Jumladan olib borilgan ishlar natijasida mahallalarda bolalar maydonchalari, sport o'yingohlari, street workoutlar, futbol maydonlari, ayvonchalar, kutubxona va jamoatchilik markazlari barpo etildi. Ichki yo'llar kapital ta'mirdan chiqarildi. Olmazor tumanimizda qisqacha aytadigan bo'lsam, 58 ta mahallamiz bor, 369534 ta aholi joylashgan bo'lib, 2021-2023 yillar uchun dastur ishlab chiqdik. 2023 yillar uchun dastur ishlab chiqqanmiz. Bu dasturda har bittasini individual yondashib, har birini joyiga chiqib o'rgangan holda, o'sha kelajak joylarga investorlarni jalb qilgan holda dasturimizni shakllantirganmiz. Bu 3 yillik dasturimizda investitsion loyihalarni hamda eksport prognozini ko'rsatishlari bo'yicha ishlab chiqqanmiz. Bunda bizlar 2023 yillar uchun 621 million dollarlik 1.9 ta loyiha ishlab chiqqanmiz. Har birtasi bo'yicha individual yondashilgan, o'sha xorijiy investorlar jalb qilgan holda dastur shakllantirgan. Bu 621 million dollardan 354 million dollarini biz 21 yilda o'zlashtirishni rejalashtirganmiz. 94 ta loyiha miqyosida. Bunda 4dan 4 xorijiy investitsiyalarimiz mavjud 253.6 million dollar. Bunda hudud investitsion dasturimizda 100 million turibdi. Davlat investitsion dasturida 152 million 700 ming dollar qilib belgilab olganmiz. Bunda bizlar sohalarga ajratib chiqqanmiz. Dasturimizda 119 ta loyihamiz 3 yillik bo'ladigan bo'lsa, sanoat yo'nalishida 29 ta, xizmat ko'rsatishda 72 ta, turar joy yo'nalishida 18 ta loyihani dasturini ishlab chiqqanmiz. Bizlar asosiy e'tiborda xizmat ko'rsatishga urg'uni berganimizning sababi e'tibor bersalar, tumanimizda aholisi kontingentini kelib chiqishidan o'sha tuman joylashuvidan kelib chiqib, asosiy e'tibor xizmat ko'rsatishga urg'usini berganmiz. Sababi, misol uchun agar dunyo iqtisodiyotini o'rganadigan bo'lsak, masalan, Lotin Amerikasini oladigan bo'lsak, Lotin Amerikasida yalpi ichki mahsulotdagi xizmat ko'rsatish ulushi 80% tashkil qiladi. Rivojlangan davlat hisoblanadi. O'sha xizmat ko'rsatishni ichidagi qismini ko'radigan bo'lsak, unda umumiy ovqatlanish xizmat ko'rsatishda 80%ni tashkil etadi. Shuning uchun bizni tumanimizni joylashuvidan, tumanimizni prioritetidan kelib chiqqan holda biz asosiy e'tiborda xizmat ko'rsatish sohasiga berganmiz. Bunda biz eksport bo'yicha rejalar belgilab olganmiz. Masalan, 2021 yilda 94 million dollar reja belgilagan, 2022 yilda 131 million dollar, 2023 yilda 150 million dollar o'tish tartibida qilganmiz. Chunki bularni hammasini rejamizni, prognozimizga asosimiz bor. Chunki bizlar to'g'ridan to'g'ri tumandagi mavjud o'sha korxonalar bilan ishlab kelayotganligimiz sabab. Eksportga bog'liq bo'lgan joyimiz, misol uchun investitsion dasturimizda sanoat yo'nalishida 29 ta loyihamiz bor.
Bu sanoat yönelişlerine göre toplumda loyhamızı işe düşürgenden ki doğrudan doğru ekspertge yöneltiramız. Ekspert bu mahsulat işler çıkarsın bize rejeleştirgenmiz. Şu tartıptan bu şimdi umumi görünüşüydü. Şimdi o da tanıştırıp etkendi. Olmazor Tumanlı'da 58'te mahallemiz var. 3 yıllık dasturumuzda mahalle bay çizimde işte taşkır çıkarmız. O yüzden bizler de 39'da mahallemizde o inisiyon loyhalarımızda amalga oluşturup geliyor. Bundan taşkarı kogan mahallelerimizde oşurun etkendiği sebebi Vırhırların kızıl zona geçişkeni var. Yakket Artık'taki uyucuylar var. İki yıl, olduğun yıllarda amalga oluşturken loyhalarımız var. Biz bu boyunca doğrudan doğru her bir mahallenin özümüz gibi bölüm olganızı bu boyunca individüel işte taşkır çıkarmız. Koşumçu imkaniyetler izleş boyunca. Hazır günde, hazır bir daftarımız boyunca 3-9'da mahallede oradan doğru loyhanı şekillendiriyoruz. Bunda yani kısaca tohtaladığım bir şey, 21-23 yıllar için investisyon loyhalarımızda sonra 1-9'da loyha bu sektör kesimi de teşkilleştiriyoruz. Sektör kesimi de, misal için Tuman Hakimliği sektöründe 25'te loyha, Tuman Prokurorunda 36'da loyha, Tuman Sağlık Bölüm Boşluğu'da 29'da, Tuman İçişler Boşluğu'da 29'da loyha belgeler belirliyor. Bunda loyhalarda umumi kıymetini hem bize acilatıp çıkarmış. Tuman halkının sektöründe 3,8 milyon dolar, Tuman Prokurorunda 320 milyon dolar. Tuman Prokurorunun hududu sanal zona bölgenliği için bunlar da loyhalarımız hem yirik hem köp. Şu için loyha kıymeti yirik rahat düşüyor. Tuman Sağlık'ta 1,5 milyon dolar, Tuman İçişler'de 1,52 milyon. Bunlar da loyhalardan kelip çıktı, bize 6,625'te iş ürünü yaratıştı, rejeleştirgenmiş. 3 yıllık daftır boyunca. Bunlar sektörler kesiminde, Tuman Hakimi'de 1,71'de, Tuman Prokurorunda 1,566'da, Tuman Sağlık Bölüm Boşluğu'da 2,471'de, Tuman İçişler Boşkarması'da 1,617'de. Şimdi bunlar da hazır dışkaçı sokaklar boyunca ayıttı boyuttum yönelişini, bu 3 yıllık daftarımız boyunca. Şimdi 21. yılda öz için toktalı boyuttum. Peki Olmazor tumani hududida 91 sonli maktabgacha ta'lim muassasasi to'liq rekonstruksiya qilib, bugungi kunda ishga tushdi. Bog'cha binosi. Bundan tashqari tumanimiz hududida bu yilni boshidan boshlab 165 sonli maktab binosini to'liq rekonstruksiya qilish ishlari hamda qo'shimcha ravishda Islomota mahallasi hududida 20 sonli poliklinikani yangi binosini qurilishlari rejalashtirilgan. Bundan tashqari tumanimizda demak 10 mahallada 5 ustuvor yo'nalish bo'yicha obodonlashtirish va qurilishlar amalga oshirilyapti hamda bitta obod mahalla dasturi bo'yicha qurilish ta'mirlash rekonstruksiya qilishlari amalga oshirilyapti tumanimizda. 165 endi boshlandi. 20 sonli poliklinika binosini kecha borib joyiga chiqib o'rganishlar amalga oshirilib, uni qurilishlari may oyining o'rtalaridan boshlanadigan bo'ldi. Endi bugun Olmazor tumanida o'tgan press tur bo'yicha, demak, hududimizda oborilayotgan har bitta tumanda qurilayotgan bolalar maydonchalari, sport maydonchalari, jamoatchilik shtablari, bundan tashqari qurilayotgan kutubxonalar, qurilayotgan ochiq turdagi bozorcha maydonlari hamda o'sha yerda istiqomat qilayotgan aholiga qulaylik yaratish maqsadida tashkil etilayotgan avtoturargohlar bo'yicha umumiy ma'lumot berib o'tildi. Bugungi kunda deyarli 12 mahallamizda mazkur yuqorida ta'kidlagan ishlar amalga oshirilyapti hamda amalga oshirilib kelyapti. Aziz teletomoshabinlar, ayni fursat biz zamonaviy bog'chalardan biriga kelib to'xtadik va aynan ushbu bog'cha qaysi jihatlari bilan ahamiyatli ekanligini o'rganmoqchimiz. Olmazor tumanida 30 yildan ortiq vaqt davomida faoliyat yuritgan mazkur maktabgacha ta'lim tashkiloti qarovsiz holatga kelib qolgan edi. Binoning ikkinchi qavati esa foydalanilmasdi ham. So'nggi 4 oy ichida bu yer ko'rkam va zamonaviy bog'cha qiyofasiga ega bo'ldi. Kapital rekonstruksiya ishlaridan keyin ushbu tashkilotga yozilgan bolalarning soni keskin oshib bormoqda. Muassasa rahbarining so'zlariga ko'ra, may oyiga qadar yana 10 nafar o'z sohasining bilimdonlarini ishga qabul qilish rejalashtirilgan. Thank you.
Assalomu alaykum. Adashmasam Gulzod opa? Albatta. Juda ham xursandmiz. Kun xayrli bo'lsin. Ko'rsatuvimizning bu galgi sonida aynan siz faoliyat olib borayotgan bog'cha xususida ham alohida to'xtalib o'tishni o'zimizga maqsad qilganmiz. Mumkin bo'lsa, keling bino bilan birma-bir har bir qismi bilan tanishgan holda batafsil ma'lumot olsak. Albatta, xo'p bo'ladi. Navruz nomli 91-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti 1976-yili qurib bitirib, o'sha yili ishga tushgan bo'lib, shu paytgacha davr mobaynida biror marta ta'mirga tushmagan edi. Lekin 20-yil fevral oyidan boshlab bu bog'cha ta'mirda. Hozir bu ko'rib turgan tashkilotning hududi 2248 kvadrat metr bo'lib, juda ham katta territoriya hududni qamrab olgan. Hududning hamma qismlari hozir o'zlashtirilib, har bitta joylarini unumli foydalanishga harakat qilindi. Mana 20-yil fevral oyidan beri ta'mirda bo'ldi. Ta'mir ishlari yakuniga yetti kunlarda. Tashkilotimiz bolalarni qabul qilishga tayyor holatga keltirildi. Juda yaxshi. Demak, bolajonlar va ularning ota-onalari juda ham quvonadigan pallaga yetib kelibmiz. Keling, agarda qarshi bo'lmasangiz, bog'chaning har bir bo'limi bilan alohida tanishib o'tsak va bu teletomoshabinlarimiz uchun ham qiziq bo'ladi menimcha. Albatta, marhamat. Hozir turgan qismlar bolalarni pandemiya davrida qabul qilishga mo'ljallab qurilgan qabulxonamiz bo'ladi. Ota-onalar kirib kelib o'sha yerdan hamshira va pedagoglar qabul qilib olishadi. Ularni temperaturalari, salomatliklari tekshirilib, o'sha yerdan bolalar o'sha joyda olib qolinadi. Ota-onalar o'sha yerdan tashkilotni tark etishadi. Birinchi kirish qismlari. Endi ko'rib turganingizdek, mana bu yerda bolalar tabiat qo'ynida o'sha beixtiyor ta'limiy jarayonlarni yozgi mavsumda tabiat qo'ynida qilishlari uchun mana tasviriy faoliyat to'garaga ochmoqchimiz va mashg'ulotlar davomida ham tasviriy faoliyat ta'limiy jarayon shu toza havoda, ochiq havoda o'tishlari uchun sharoit yaratildi bu yerda. Endi qolgan joylarimiz hammasi mana ko'rganingizdek bolalarga moslashtirilib, bu o'sha manba ko'rib turgan gul tuyaklarni biza o'sha tasviriy faoliyatga moslashtirib, bolalarga qiziqtirgan holatda qilindi bu narsa. Aynan meni ham e'tiborimni mana shu palitra tortdi va ajoyib dizaynda ishlangan o'ziga xos bezaklar va atrofda ham bir necha bolalar ko'zini quvontirishga qodir bo'lgan ajoyib bezaklarni ko'rishimiz mumkin. Albatta, tabiat qo'ynida bolalar rasm chizish bolaning nafosatini oshiradi. Ilk yoshidan boshlab bolani nafosatga madaniyatini oshirib o'stirish bu baribir bizning tashkilotimizning eng muhim vazifalaridan biri deb o'ylayman. Yana bir narsa e'tiborimni tortdi. Hattoki hovlida ulkan qafas mavjud bo'lib, qush ham boqar ekansizlar, to'g'rimi? Albatta. Qanaqa qushlar bor bu yerda? Bu yerda mayna, hozir sava bor, mayna. Endi qish mavsumiga chidamli bo'lgan qushlar bor hozir bu yerda. Endi hozir rejalashtirib turibmiz, to't qushlarimiz endi keladi. Bolajonlar uchun menimcha bu juda ham qiziq bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, albatta. Har kuni bolalar bemalol mana tabiat qo'ynida bolalar qushlarni ko'rib, o'zlari ovqatlantirib, oziqlantirgani baribir boshqacha taassurot qoldiradi bolalarda. Keling, bo'lmasa boshqa qismlarga ham o'tamiz. Mayli, bu tomondan bu hududni kattaligi ham nima tomoni, bu yerda ko'p qarovsiz joylar ko'p bo'lgan. Ha, avvali? Ha, albatta. Men noyabr oyida bu yerga direktor bo'lib saylanganimda birinchi e'tiborim tortgan joy shu yerda bo'lgan. Chunki bu yerda axlatxona bo'lib yotar ekan. Men kelib birinchi o'rinda shu yerni o'zlashtirib, surib tashab, mashhurga bolalar uchun bir qanaqadir qiziqarli joy qilmoqchi bo'ldimda, keyin fikr kelib qoldi. Quyosh yaxshi tegadigan joy ekan. Bu yerga sabzavot yoki bolalar jonli mehnat qilsa qanaqa bo'ladi degan fikr keldi-da. O, demak bu bog'cha ichidagi bog'cha bo'libdi-da. Albatta, mana ko'rib turganingizdek, ota-ona bolalarni pedagoglar sabzavotlar bilan tanishtirganda mana maketchalarini, haykalchalarini tasvirlab qo'ydik. Pomidor qanaqa bo'ladi, bodring qanaqa bo'ladi, kartoshka hammasini bola jonli ko'rib tanishtiradi oldin. Undan keyin mana mehnat qiladi. Mehnat qurollari hamma narsasi mana jihozlar ko'rib turganingizdek hamma narsasi mavjud. Bu ish o'sha bolalarni gigiyenani ham o'stirish uchun bolalarga o'zim mana fartuklarini tiktirdim. Ish qurollari mana qo'llariga kiyib mehnat qilishlari uchun ozodagarchilik ham e'tibor berish kerak deb o'tdi. Bolalar o'zlari mehnat qilib, o'sha pomidorni hosilni qanday katta bo'lishlarini, qanday mehnat borligini ko'rishlari kerak. O'shaning uchun bu bog'ni tashkil qildim.
o'ylayman ki, buddan yaxshi natija beradi bolalarni tarbiyasi uchun ham. Ko'rib turganingizdek, hammasi ko'p qavatli uylar. Budda bolalar mehnat qilmagan. Yer orzu qiladi-yu bola mehnat qilib yerdan nimadir qilsa, keyin natijasini ko'rsa, yana ham xursand bo'lishadi hosillarni yiqqanda. Ayniqsa maktabgacha ta'lim muassasalarida bolalarni aynan maktab yoshigacha bo'lgan tayyorgarlik jarayonida aynan bu jarayonni juda ham katta ahamiyati bo'lsa kerak deb o'ylayman, chunki hali bolalar juda ham yosh bo'lishadi, ular hali siz aytib o'tgandek mehnat jarayonlari bilan to'liq tanishishmagan va aynan bu maskanda bu jarayonlar bilan tanishgan bola ta'lim muassasasi sizga nisbatan ham mehri boshqacha bo'lib ulg'ayadi. Bolalar mana qiziqadi-da, agar o'zlari yetishtirib, o'zlari katta qilib hosillarini olsa, mana mana bitta petrushkalar ekildi, ukrop, kashnichlar ekildi. Bola ko'rsa, o'zi hosilini ko'rib, uni nimadan hosil bo'layotganini ko'rsa, yana ham qiziqarli bo'ladi-da. Endi bu yerda albatta bolalar mehnat qilmaydi, og'ir mehnati yo'q. Bu yerda tarbiyachi tanishishadi. Tanishishadi, bog'bonimiz bor. Bir viloyatlik student bola o'zim o'zidan nima chiqdi? Men o'zim qarab, dam olish kunlarim, darsdan keyin kunlarim kelib qarashaman opa deb qoldi. Shu bolani maslahatlari bilan ektik, o'sha bola o'zi bolalarga ish o'rgatadi bu yerda. Yengil mehnatlar bolalar uchun. Lekin albatta asosiy mehnatni bog'bon o'zi qilib bolalarni tanishtirib boradi. Zo'r. Ochig'i bizni ko'rsatuv ijodkorlarini bu muhit chindan-da qiziqtira oldi. Teletomoshabinlarimizga ham qiziq bo'ldi deb o'ylaymiz va aynan shu mintaqada, mana shu hududda yashaydigan ota-onalar va bolajonlarimiz ham albatta bu jarayon bilan tanishib xursand bo'lishlari tabiiy. Albatta, albatta juda ham xursand bo'ladi. Keyin ham bolalarni ilk yoshidan ilk mehnatga o'rgatish mana shu jarayondan boshlanadi. Juda yaxshi. O'yingohni ko'ryapman. Bolalar shug'ullanadi, boshqa qiladi-da, lekin baribir futbol o'g'il bolalar uchun eng qiziqarli nima? O'shaning uchun futbol maydoni tashkil qildik. Bu yerdan boshqa nimadan ham foydalansa bo'ladi? Jismoniy mashqlardan foydalansa bo'ladi. O'yingoh sifatida ham. Albatta, albatta, faqatgina futbol emas, lekin bizning maqsadimiz futbol to'g'riga otish. Aynan futbol jamoaviy o'yin bo'lganligi sababli jamoa bilan ishlash ham aynan o'rgatilishi kerak bo'lgan jarayon. Bolalar bir-birlari bilan jamoaviy tarzda o'yinlarni o'ynaganlarida aynan bu muhitning foydali taraflari yanada oshadi menimcha. Albatta, ham bu jarayonda bilasiz, bolalar baribir kichkina, yiqilganda, boshqa qilganda bu ehtiyot bo'lishiga juda ham qulay. Yerlarda o'ynab bolalar yiqilgandan ko'ra mana men bu o'zini maydonida o'ynagani boshqacha. Mana ko'rib e'tibor bergan bo'lsangiz, darvozasi ham hattoki bolalarni hayoti xavfsizligini inobatga olgan holda qilindi. Mana plastmassa turbalardan qilindi. Yiqilganda, boshqa bo'lganda bolaga jarohat yetkazmasligini o'ylab qilingan narsalar bular hammasi. Mana bu ko'rib turgan maydoningiz bolalarni yo'l harakati qoidalarini ilk yoshdagi bolalarga yo'l harakati qoidalarini o'rgatish uchun jonli maydon desiz ham bo'ladi. Bolalarga televizor orqali yoki nima suratlar orqali ko'rsatgandan ko'ra bevosita bolalar o'zlari ishtirok etib, kimdir haydovchi bo'lib, kimdir yo'lovchi bo'lib jonli o'tkazgani bu bolalarga juda ham tez ongiga singadi degan umidda shu maydonni tashkil qildik. Va esda qolishi ham oson bo'ladi. Bu jarayon qolaversa aynan kichik yoshdagi bolajonlarimizning xotirasidagi ilk olingan taassurotlar butun umr ularga xizmat qiladi. Nafaqat ayni yoshida, balki ulg'aygandan so'ng yo'l harakatini amalga oshirayotgan paytda, hattoki ular rulda bo'lgan paytlarda ham mana shu xotiralar balki ularning yodida saqlanib qoladi. To'g'ri aytasiz, bu narsa yodda qolishi mumkin har bitta bolada. Bolalik taassurotlarida bolalik 7 yoshgacha bo'lgan bolani eng ko'p bilimi 7 yoshgacha bo'lgan yoshda olinadi bolani. O'sha yoshdagi narsa juda ko'p narsa bolani yodida qoladi degan umidda shu maydonni tashkil qildik. Albatta pedagoglar bu yerda shug'ullanib, ham pedagoglarga ham qulay. O'rgatish osonroq bo'ladi. Misollar ko'rsatish ishi ham oson bo'ladi. Bir marta, ming marta gapirgandan bir marta ko'rsatib qilganda natija albatta katta bo'ladi. Hududimizdagi tashkil etilgan maydonlar bilan tanishtirdim. Endi ichkariga kirib bolalarga yaratilgan shart-sharoitlar bilan ham tanishtiraman. Juda soz. Qaysi yo'lda yuramiz? Marhamat, bu moychechak guruhimiz. Ehey, guruhlarning nomi ham bormi? Albatta, har bitta guruhi bolalarga qiziqarli bo'lish uchun nomlari bor. Moychechak nomli guruhimiz bo'ladi. Bu katta birinchi katta guruhimiz. Thank you.
Mana bu yerda bolalarga sharoit yaratilgan sharoit markazlarga bo'lingan 5 ta markaz ishlab turibdi. Bu tayyor holatga keltirildi bolalarni qabul qilish uchun. Tayyorgarlik ko'rib har bitta nima markazlarni o'zini jihozlari hamma narsasi tayyor holatga keltirildi. Bu tomonda yotoqxonasi. Bu tomonda yotoqxona, u tomonda bolalarni shu yuvinish xonalari bor. Mavjud bo'lib, ular hammasi hozir tayyor holatga keltirilgan. Albatta, bolalarni qabul qilsak, mazza qilib, dam olib, o'ynab ketishadi bolalar, ta'lim olib. Tomoshabinlar, Toshkent City ko'rsatuvi davom etadi va biz ayni fursat poytaxtimizning Olmazor tumanidagi Davlat xizmatlari agentligining yangi binosiga keldik va ushbu tumanda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ishlar haqidagi fikrimizni ushbu bino misolida davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Adashmasam Ulug'bek aka. Hormat yaxshimisiz, xayrli kun tilaymiz. Demak, biz ayni fursat Olmazor tumanida amalga oshirilayotgan qurilish, bunyodkorlik ishlari xususida aynan dasturimiz orqali yoritib bormoqchi edik va ushbu bino ham fikrimizni misoli bo'la oladi degan holda ushbu manzilga tashrif buyurdik. Xo'p, bizning binomiz 14 aprel kuni yangi foydalanishga topshirildi. Xo'p, xodimlarimiz jamoasi 14 kishidan iborat. Asosiy anaqasi 26 xodimga mo'ljallangan. Xo'p. Bir vaqtda o'zida Olmazor tuman davlat xizmatlar markazi bir kunni o'zida 500 ga yaqin fuqaroni qabul qilish anmasiga ega, quvvatiga ega. Undan tashqari mana bizda reception xizmatlarimiz bor. Xolasi ichkarini ko'rsataman, anaqalarimiz, joylarimizni tanishtiraman. Juda yaxshi. Demak, bino bilan biz batafsil tanishib o'tamiz, marhamat. Haydovchilik guvohnomasi mana bu xonamizda beriladi. Xo'p, bundan tashqari bu yerda kadastr pasporti beriladi, ID karta ko'rinishida. Kadastr pasporti bu xonamizda beriladi. Xo'p, bu yerda kanselariya xonamiz, pastda anaqamiz bor, konferens zallarimiz bor, ularni ham ko'rsataman. Marhamat. Demak, faqat Olmazor tumanida istiqomat qiluvchi fuqarolar bu manzilga murojaat etishlari mumkin, to'g'rimi? Yo'q, bu davlat xizmatlar markaziga respublikaning barcha hududlaridan kelib bemalol murojaat qilishlari mumkin. Aynan Olmazor tuman davlat xizmatlar markazi bitta tumanni qamrab olmaydi, butun respublika bo'yicha xizmat ko'rsatish quvvatiga ega. Hozir bizda ekstraterritorial xizmatlar joriy etilgan. Bu nima degani? Masalan, fuqaroning ro'yxatda turish joyi yoki yashash manzili viloyatlarda bo'lsa ham, Olmazor tuman davlat xizmatlar markaziga yoki respublikaning istalgan davlat xizmatlar markaziga borib murojaat qilishlar mumkin. Mana yurtimizni boshqa hududlarida ham aynan davlat xizmatlari markazlari mavjud. Har bitta tumanda farqli ravishda bu manzilni ulardan farqi bormi yoki umumiy ko'rinishda bir xil vazifani bajaradi? Yo'q, vazifasi bir xil. Hamma davlat xizmatlarining vazifasi bir xil, faqat bizning sharoitlarimiz ancha boshqa nimalardan farq qiladi. Zamonaviy bino, prava berish xizmatlarimiz boshqa tumanlarda 5 ta tumanda prava beriladi hozirgi paytda. Ulardan bittasi aynan Olmazor tumani. Davlat xizmatlar markazi yangi ko'rinishdagi zamonaviy bino. Demak, navbatdagi xonalar bilan tanishamiz. Bu yerda bosh vazir qabulxonasi, mana bu yerda FHDO, ZAGS xonalarimiz, mana bu yerda majlislar zalimiz. Juda ham zamonaviy. Mana bizning majlislar zalimiz zamonaviy ko'rinishga ega. Bu yerda biz xodimlar bilan yig'ilishlar, majlislar o'tkazamiz. Davlat xizmatlari markazini kelajakdagi yoki qilishimiz kerak bo'lgan ishlarni mana shu yerda hal qilib olamiz xodimlar o'rtasida. Umuman bu manzilga tashriflar ham bo'lib turadimi? Tashriflar albatta bo'lib turadi.
har xil tadbirkorlar, davlat tashkilotlari kelib, bizlar bilan fikr almashib, bu yerga kelib suhbatlashib, dars suhbatlari bo'lib turadi. Ham bu yerlarda ana kitoblar qo'yib, kichik mini kutubxonachalar tashkil qilganmiz, kitob javonlari, kitoblar qo'yganmiz. Juda sas. O'zi davlat xizmatlari markazini asosiy bajaradigan vazifalariga to'xtalib o'ting. Davlat xizmatlari markazining asosiy bajaradigan vazifalari fuqarolarni sarsongarchilik qilmasdan bitta joyning o'ziga kelib, aynan bitta markazga kelib, hamma tashkilotlar bilan bog'lab berish. Ya'ni fuqarolar emas, hujjatlarni harakatlantirish. Bitta markazga kelib, hujjatlarini o'sha tegishli tashkilotlarga jo'natib berish. Demak, fuqaroni qiziqtirayotgan masalani mavzusidan qat'i nazar, aynan bir nuqtada uni hal qilishga yo'naltirish mumkin, to'g'rimi? Endi biz o'zimizga biriktirilgan 154 ta xizmat turi bor. O'sha xizmat turlarining ichida sudlanmaganlik spravkasi, ma'lumotnomasini olish, xo'p, nomida uy bor yo'qligi to'g'risida ma'lumotnomasini olish, xo'p, tadbirkorlik bo'yicha ro'yxatdan o'tish. Xo'p, hozir mana boshlandi. Subsidiya ipoteka krediti asosida subsidiya olish xizmatlari bizda nima qilingan? Nikohdan o'tgan, o'tmaganligi to'g'risida ma'lumotnomalar olish shular qatori kiradi. Demak, mana shu manzildan yuqorida sanab o'tilgan va undan boshqa hujjatlarni ham qabul qilish mumkin. Albatta, bu o'z-o'zidan fuqarolarni sarsongarchilikdan himoya qiladi va bir vaqtni o'zida bir qancha hujjat ishlarini bajarib olish imkoniyatini taqdim etadi. Adliya vazirligi huzuridagi davlat xizmatlari agentligi xizmat oluvchilar uchun qulay servisni tashkil etilishi va har bir mijoz markazdan mamnun bo'lib chiqib ketishiga alohida e'tibor qaratmoqda. Markazning yorug'ligi, kengligi asosisi jajji mijozlarimizdan tortib yoshi ulug' fuqarolargacha katta-yu kichikka birdek qulayligi bilan manzur bo'ladi. Adliya vazirligi huzuridagi Davlat xizmatlari agentligi markazga tashrif buyuruvchi har bir fuqaro uchun alohida e'tibor qaratadi va markazga tashrif buyuruvchi fuqarolar uchun fuqarolar mamnun bo'lishiga alohida e'tibor qaratadi. Olmazor tuman Davlat xizmatlari markazi 1200 metr kvadrat maydonga ega bo'lib, uning ichidagi dizayn alohida yondashilgan holda yaratilgan. Va hatto har bitta detaliga ham alohida urg'u berilib, jonlantirilgan. Markazimizda bir vaqtning o'zida 150 dan ortiq davlat xizmatlarini ko'rsatish imkoni yaratilgan bo'lib, markaz binosida elektron navbat beradigan alohida qurilma, infokiosk, fuqarolarning mustaqil ravishda foydalanishiga mo'ljallangan o'z-o'ziga xizmat ko'rsatish burchagi, bolalar maydonchasi, alohida maxsus kutish zalida kutubxonamiz va shunga o'xshash yanada ko'p qulayliklar yaratilgan. So'nggi paytlarda haydovchilik guvohnomalarini yangi namunasiga almashtirish bo'yicha davlat xizmatlari ko'rsatish keng tarqalib bormoqda. Shunga o'xshash xizmatlardan yana qurilish sohasidagi xizmatlar, FHDO sohasida, notarius sohasida, ko'chmas mulk obyektlariga bo'lgan huquqlarni ro'yxatdan o'tkazish masalasida har xil turdagi ichki ishlar sohasiga oid ma'lumotlar taqdim etish bo'yicha murojaatlar ko'p tushmoqda. Bir vaqtning o'zida murojaatchilarga 150 dan ortiq turdagi xizmatlarni ko'rsatish imkoni yaratilgan. Ushbu markaz binosida elektron navbat, infokiosk, keng kutish maydoni, tibbiy xizmat ko'rsatish, bolalar maydonchasi, kafe, kutubxona, mustaqil ravishda elektron xizmatlardan foydalanish uchun alohida burchaklar mavjud. Bu yerda tashrif buyuruvchilarning fikr-mulohazalarini inobatga olgan holda davlat xizmatlaridan foydalanish uchun sinov tariqasida NFS maxsus qurilmasi ishga tushirildi. Uning yordamida ID kartalardagi fuqaroning shaxsiy ma'lumotlari aniqlanadi va davlat xizmatlarini ko'rsatish axborot tizimida ariza qatorlari avtomat tarzda to'ldirish ishlari amalga oshiriladi. Dasturimizning bu galgi soniga ajratilgan vaqt o'z poyoniga yetdi. Eslatib o'tamiz, dasturning ushbu soni poytaxtimizning Olmazor tumani hokimligi hamkorligida tasvirga olindi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.